Erta turmush. Hayotingizni xavfga qo'ymang. Erta nikoh nafaqat ijtimoiy va psixologik muammolarni keltirib chiqaradi, balki jiddiy tibbiy asoratlar ham yuzaga keltirishi mumkin. Erta turmush va homiladorlikning salbiy oqibatlari. Erta turmushga chiqqan qizlarda qon ketish, tug'ruqdagi asoratlar va homiladorlik toksikozlari ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Muddatidan oldin tug'ilish, kam vaznli yoki immuniteti zaif chaqaloq dunyoga kelishi mumkin. Yosh organizm hali to'liq shakllanmagani sababli bachadon bo'yni yetilishining buzilishi, bepushtlik va boshqa ginekologik muammolar yuzaga kelishi mumkin. Psixologik ta'sir. Yosh onalar depressiya, tug'ruqdan keyingi stress va o'z joniga qasd qilish xavfiga ko'proq moyil bo'ladilar. O'sish va rivojlanishga ta'sir. 18 yoshdan oldin homiladorlik qizning suyak va mushak tizimining to'liq rivojlanishiga salbiy ta'sir qiladi. Bu esa kelajakda turli kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'ling.